navbat ikinci şartga yetib keldi. San'atkor shunaqa bir topqir bo'lish kerakki, u hatto mana shu imo ishora orqali ham masalan endi bo'ladi-yu, musiqa baland ovozda bo'lishi mumkin, bir xalqning xizmatida bo'lib turgan bo'lishi mumkin, lekin muxlis bir imo ishora bilan san'atkorga bir qo'shiqni so'ratgan bo'layotgan holatlari ham bo'lishi mumkin. Shunaqa holat bo'lganmi? Bo'ladi. Tez tushunib olganmisiz? Albatta. Aha. Baxtiyorjon, sizda bu holat qanday bo'ladi? Bo'lib turadi, ha? Qo'llari bilan imo ishora qilib tushuntirsa, tez tushunib olasizmi yo ancha? Gulchaxon, sizchi? Hozirgi paytda ko'p joyga xizmatga borsak, tezroqni aytaydik, birdan tushunamiz. Demak, bu tezroq degani. Boshqasini deydi-ku. Shahzodbek, sizda bu jarayon qanday kechadi? Biz musiqachilar bilan birga imo ishora shunaqa bo'ladi. Musiqachilar bilan o'zimiz kelishib bilib olinadi imo ishora bilan. Juda ham yaxshi. Demak, hurmatli san'atkorlar, ikkinchi yo'nalishimiz pantomima bo'ladi. Ya'ni imo ishora orqali sizlar nima haqida gap ketayotganini aniqlab berishlaringiz zarur bo'ladi. Bizga bu borada mana Fazliddinjon Boliqulov yordam beradilar. Hamid Olimjon nomli drama va musiqali teatri aktyori va qolaversa bugun mana shu istidod shovimizning hakamlar hay'ati. Bizda bu shartimiz bo'yicha ham 3ta yo'nalish bor. Turli kasblarni aniqlash yo'nalishi bor. Ro'zg'or yumushlari va sozlar. Furqat aka, sizdan boshlaymiz. Ro'zg'or yumushlari bo'lsin. Ro'zg'or yumushlari, marhamat. Guljahon Hakimova, marhamat. Bo'lyapti. Yo'q. Tilisos. Tilisos. Baxtiyor Sattorov birinchi bo'lib bostilar. Haqiqatan ham san'atkorlar, iltimos, nuqtani bosishni unutmanglar. Demak, navbatdagi yo'nalishni Baxtiyor siz aniqlab berasiz. Ro'zg'or yumushlari. Ro'zg'or yumushlari. Ro'zg'or yumushlari. Shahzod Azimov. Lapak. Yer og'darish. Yer og'darish. Yer chopish, yer og'darish edi. To'ppa to'g'ri. Demak, navbatdagi yo'nalishni Shahzodbek siz aniqlab berasiz. Sozlar bo'lib qolsin. Sozlar. Yetamiz. Furqat Mirzayev. Chang. Chang alugan bo'lsa sezaman. Furqat Mirzayev. Tambur. Shahzodbek Azimov. Tambur edi haqiqatan ham. Demak, navbatdagi yo'nalishni siz tanlaysiz, Shahzodbek. Kasblar qilaman. Kasblarni. Bo'lmadi hali. Shahzodbek Azimov. Doktor. Vrach. Shifokor. To'ppa to'g'ri. Kasblarda qolaveramiz. Yana kasblarda qolamiz. Qani marhamat. Baxtiyor Sattorov. San'atkor qo'shiqchi edi, haqiqatan ham. Navbatdagi yo'nalishni siz tanlaysiz. Ro'zg'or yumushlari. Ro'zg'or yumushlariga, a? Marhamat, so'ngiz qoldi. Oshpaz. Shahzodbek Azimov yo'q. Kiryuvish edi. Kiryuvish edi. Furqat aka bir boshdilaru yana adashishdan qo'rqib. Men tuz solyapsizni o'yladim. Oshga. Aha. Demak, bizda kasblar va sozlar qoldi. Qaysini tanlaymiz? Sozlar. Sozlarga navbat beramiz. Nay, qo'shnay. Qo'shnay edi Shahzodbek Azimov. Navbatdagi yo'nalish. Sozlar qoldimi? Sozlarda so'ngisi qoldi. Fortepiano. Nima dedingiz, Shahzod? Fortepiano, pianino. Pianino edi, Shahzodbek Azimov. Demak, bizda faqat kasblardan qoldi. Kasblar tanlaymiz. Baxtiyor Sattorov. Quruvchi edi. So'ngisi qoldi kasblardan. Diqqatlik bilan, e'tibor bilan kuzatasizlar. Shahzodbek. Bilyardmi? Yo'q. Kasbga kirmaydi-yu. Qiynalishyapti. Tasvirchi edi. Fazliddin Boliqulov edi. Demak, ikkinchi shartimiz mana o'z nihoyasiga yetdi. Qo'lga kiritgan ballarni e'lon qilamiz. Guljahon Hakimova umuman ballni qo'lga kiritmadilar. Qarsaklaringiz. Rahmat. Furqat aka,
Şu imo işora xolat menimcha sizda kamroq bo'ladi-da. Tajriba kamroq o'xshadi. Juda ko'p bo'ladi. Ko'p bo'ladimi? Har bitta ishlarimizda imo ishorasi bor. Bor, a? Ha, endi bu sal ashulardan mavzular sal chetroq bo'lgan uchun qiynaldingiz bo'lmasa. Yo, endi bilmasam, chaqqonlar bor ekan menda. Furqat Mirzayev ancha, muncha emas, 20 balni qo'lga kiritdilar. Yomon emas, yomon emas. Baxtiyor Sattorov quruvchini lekin zo'r topdingiz. Qiziqishingiz bormi quruvchilikka? Ha, o'zim g'ishtiraman. Ha, shu birdaniga. Baxtiyor Sattorov 30 balni qo'lga kiritdilar. Undan ham baqlar. Va bu ikkinchi shart bo'yicha boshida men aytdim-ku, Shahzodbek Azimov sal injiqroq san'atkor degan edim. 60 balni qo'lga kiritdilar. Tabriklaymiz. İkinci şart boyunca en ko'p balni Shahzodbek Azimov qo'lga kiritdi. Kelinglar, yana navbatni bir ajoyib diltortar qo'shiqqa bersak-da, Guljahon Hakimovani davraga taklif etib qolamiz. Çekiyorum.